waking up, finally I could all my own myself. Saddle up all my powers, you go back to life, I'm going myself. Just myself, I'll lose it, but I'm also to put it on with myself. With my young friend, I just need my heart on with myself. Başımda düşken benim savdalarım da atar bir yoklamaydı kayda kaldı dıpkın. Başımda düşken benim savdalarım dürmüşkürüm da atar bir yoklamaydı kayda kaldı dıpkın. Serbestler hazretlerim şarkı yetkemi ilandırdım. Ay yüzüm gül görmesem kalbim karanlı durdurum. Roşan yılmaz geceler uyumak da bambur mesel.
Aziz vatandaşlar, muhacirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi eng so'nggi dasturimizni sizga havola etayapmiz. Assalomu alaykum. Demak, bugun 8-aprel 2019-yil ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba kuni boshlanib, hozir hamma 12 dan 10 minut o'tdi. Butun O'zbekistonda xizmatchilar, mulozimlar tushlikka chiqib, Toshkent shahrining barcha osh markazlari, Zavodskoydagi lag'monxonalar va shashlik pishayotgan joylar, shirin taomlar maskani bugun O'zbekiston, taomlar markazi bugun O'zbekiston, hamma joy odamlarga baxtiyor va gulgun chehralarga to'layotgan muborak bir palla hozir. Tushlik boshlandi. Biz yashab turgan Amerika Qo'shma Shtatlari, Shimoliy Amerikaning Kanada davlatida esa Torontoda tungi soat 3'dan 10 daqiqa, 11 daqiqa o'tdi. Atrofda hamma sirli va sukunatli uyquda. Shu uchun men sekin gapiryapman. Bizda uyimizda hamma orom olmoqda. Endi hozir baqirib gapirish va baqirib she'r o'qish payti emas. Hamma uyquda yotgan paytda men xayol surishni, ijod qilishni yoki siz aziz muxlislar bilan billashishni yaxshi ko'raman. Demak, gaplashadigan gaplarimiz esa juda ko'p. Birinchidan hozir Murodjon Mannonov menga Oqdaryodan nimadir yozdi. Shuni birgalashib o'qiymiz. Qanaqadir guruhlarni nomlarini e'lon qiling dedi. Va ajab Qashqadaryodan noxush xabar keldi deb menga xabar berishibdi hozir. Hamkasb do'stlarimizdan biri Qashqadaryodan noxush xabar keldi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, taniqli publitsist, umrining so'nggi damlarigacha O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasida halol ishlagan Murod Abdullayev Qarshi shahrida ijodiy safarda payti dunyodan o'tibdi. Alloh rahmat qilsin, duo qilaylik azizlar. Murod akaning oxirati obod bo'lsin. Mana ko'rdingizmi, juda noxush xabar. Hozir kutilmaganda men boshqa bir narsani o'qiyman deb telefonimni ochsam, demak, Murod Abdullayev, biz birga ishlaganmiz Adabiyot va san'at gazetasida. Tinib tinchimas, hamisha yelib yuguradigan ajoyib bir inson edi Murod Abdullayevning. Joyi jannatda bo'lsin. Uni bilganlar qalbida bir umr yaxshi xotira bilan yashab qoladi. Biz hozir olis Kanadadan turib Murod Abdullayevning oila a'zolariga, barcha yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz. Yaxshi odam edilar, ming afsuski kutilmaganda bu kishi ijodiy safarga borganda dunyodan o'tibdilar. Demak, Murod Abdullayev haqida biz hali ko'p gapiramiz. Tak, Murodjon yozyapti, gruppalarni e'lon qiling, gruppalarga a'zo bo'lishini ayting. Bu gruppalarni men e'lon qila olmayman, ularning ro'yxatini berish kerak. Lekin demak, aziz do'stlar, O'zbekistonda ijtimoiy siyosiy hayotda voqea va hodisalar shiddat bilan davom etarkan, O'zbekiston prezidenti mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlar borarkan, ayni paytda bu o'zgarishlarga qarama-qarshi eski davr mulozimlari ham
prezidentga ta'zim qilgan holda, lekin sekin asta baribir borayotgan o'zgarishlarni sekin asta bildirmay boshqa nomlar va boshqa xatti-harakatlar pardasi ostida shantaj va sabotaj qilishga urinishlar ko'zga tashlanmoqda. Xususan O'zbekiston televideniyasi 24-chi telekanali jurnalisti Mavjuda Mirzayeva atrofidagi noxush va nosog'lom holat, ijtimoiy tarmoqlarda bu jasoratli jurnalist singlimizni haqorat va bo'xtonlar girdobiga uloqtirish kabi ahmoqona odatlar va eng achinarlisi bu mishmishlar, bu tutruqsiz kurakda turmaydigan gap-so'zlar erkaklar tomonidan amalga oshirilayotgani bizni millatimiz sha'niga juda yomon bir dog' bo'lib qo'yiladi, tushadi. Uni ustiga 21 asr gazetasini xalq ta'limi vaziri sudga bergan, bu O'zbekistonda demokratiya matbuotda endigina erkin so'zni aytish boshlangan bir paytda juda katta salbiy nimalar berishi mumkin, natijalar berishi mumkin. Shuning uchun ham biz xalq ta'limi vazirini o'zini hurmat qilsak ham, lekin bu ishini juda qattiq qoralab chiqdik. Ana shunday bir paytda men dunyo o'zbeklariga, meni minbarim, meni saytim, mening teledasturlarim atrofida birlashayotgan 100 minglab, millionlab muxlislarimga murojaat bilan chiqdim kecha. Demak, biz hushyor bo'lishimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda har bir meni muxlisim o'z guruhini ochsin. Men kecha 10ta, 5ta, 1 bo'linglar dedim. Lekin o'ylab qarasam, har biringiz o'zingiz rahbarlik qilib guruh oching va Ismat Xushov olib borayotgan teledasturlarni, prezident olib borayotgan siyosatga kamarbasta bo'ladigan bu xatti-harakatlarimizni qo'llab-quvvatlaydigan guruhlar ochingki, toki bizning dadil va jarangdor ovozimiz, dadil chiqishlarimiz O'zbekiston oliy rahbariyatini befarq qoldirmasin. Har bir dastur ostiga fikr yozing, har bir dasturda ko'tarilgan mavzularga munosabat bildiring. Qani ko'ramiz. Biz shuncha gap qilib, meni atrofimda 100 minglab o'quvchilar o'z fikrlarini yozib turgan bir paytda mavjudani ular ishdan olishga qaror qilishgan. Erta dushanba, seshanba yoki chorshanba kunlari yoki shu hafta davomida Mavjuda Mirzayeva O'zbekiston televideniyasidan ishdan bo'shatilishi kerak. Shunaqa vaziyat, shunaqa qarorlar qabul qilingan. Qani ko'ramiz. Agar biz bir bo'lmasak, sizlar meni qo'llab-quvvatlamasanglar, u yerdagi byurokratlar o'z xohishi bilan har qanday ishlarni qilish mumkin, lekin biz ularni mahkam ko'zlarini ochib, ular qilayotgan xatoliklarni ko'rsatib berishimiz kerak. Agar ertaga Mavjuda ishdan bo'shatilsa, indiniga 21 asr gazetasi jarimaga tortiladi, uning bosh muharriri jazolanadi. Bularni oldini olishimiz kerak. Sud, qonun o'z yo'lida. Har bir rivojlangan davlatda mulozimlar matbuotni sudga berishi bu normal holat deb men qayta-qayta aytsam, bir muttaham sen noto'g'ri tushunibsan, vazir sudga berish haqqi bor, palon hamkasbing unaqa dedi. Seni o'sha hamkasbi bilan birga jo'nataman kerakli joyga. Sen aqling, kallang ishlamasa agar. Men sanlarga o'sha gapni boshida ham aytdim. Sudga berish normal holat. Demokratiyacha rivojlanib ketgan davlatlarda dedim. O'zbekistonda endigina matbuot ochilayotgan paytda sudga berilishi gazetani vazir tomonidan bu mutlaqo qabul qilib bo'lmaydigan hol desa, menga aql o'rgatadi bir muttaham chiqib. Yana bir boshqa muttaham esa menga haligi olimjon $500 bilan qamalgan namanganlik deputatni men oqlab chiqsam, nimaga san u vaqtdagi tanqidiy maqolani e'lon qilding, esimdan kelganmi deydi. Asan kallang ishlamasa ahmoq bo'lsang, men nima uchun o'tiribman bosh muharrir bo'lib 15 yildan buyon? Nima uchun Shavkat Mirziyoyev bosh vazir bo'lib 13 yil Karimovni jinoyatkorona xatti-harakatlarini ham haligi majbur bo'ldi bajarishga va ko'kragini o'qqa qo'yib o'z nimasini saqlab qoldi va mana bugun prezident bo'lib hamma narsani joyiga qo'yapti. U o'sha paytlarda qahramon bo'lib partizanlik qilib urilib ketgan ketishi kerakmidi yo tishini tishiga qo'yib
hamma narsani joy-joyiga qo'yilish kunlarini orzu qilib jim yurib yutib mana prezident bo'lgandan keyin bugun butun bir jamiyatni, butun bir xalqni hammasini ko'taryapti qaddini, uni butun oyoq osti qilingan sha'ni, g'ururini. Sanda farosat bo'lganda bu gapni aytmasding menga. Menga shu kecha kunduzda ham olimjon masalasini ko'tarmang degan iltimoslar kelyapti o'sha idoralardan, o'sha go'shalardan. Kimga yoqadi hozir bu narsani ko'tarish? Men shularni vijdonim oldida aliga qilib ko'tarib chiqsam, bir muttaham menga nega e'lon qiluvding deydi. Davlat xavfsizlik xizmatini matbuotda o'zbek davlati siyosatini shakllantiruvchi boshqarma boshlig'i sendan so'rasa, ularni prezident tayinlagan bo'lsa, ular davlatni prezidentni eng yaqin idorasi va odamlari bo'lsa, qanday ishonmaysan ularga? Yaxshiyamki hozir Abdusalom Azizovdek adolatli, har bir narsaga juda jiddiy, insof, diyonat bilan yondashadigan odam bu idorani boshida turibdi. Bo'lmasa bular hali ham bizni yeb haligi dabdalamiz chiqarib tashardi. Mana shu olimjonni fosh qilganimiz uchun. A uni Namangandagi xavfsizlik idorasi xodimlari uni hibsga olgan, uyushtirib va Namangan viloyat xavfsizlik idorasi xodimlari uni ogohlantirgan olimjonni. G'ing desang yana olib kelib tiqamiz. Osonmi sizga bu narsalarni hozir ham hal qilish, aytish, olib chiqish men uchun yoki olimjon uchun? Farosati yetmagan odamlar farosat yetmagan ishlarga aralashmasi kerak. Nima uchun men murojaat qilyapman o'zimni muxlislarimga, o'quvchilarimga? Jangovar holatga kelishimiz kerak. Bu luttuvozlar, mana bu gapni aytgan muttahamlar hammasi o'shalarda odamlar, o'shalarda aligilari menga qarshi. Sen menga qarshi bo'lishdan oldin menga o'xshab bir dastur qilib bir 100 ta odamni atrofingga to'plash haqida o'yla. Qo'lingdan kelmagan ishlarga aralashma, burningni tiqma. U boshqa ismat qo'shib, boshqa latta, lapashang odamlar seni oldingda titrab qoladi, men emas. Men bilan o'ynashmalaring. Bir narsaga kirishdikmi, oxirigacha boramiz. Tamom. Prezident Shavkat Mirziyoyev siyosati bayrog'i ostida birlashdikmi, bizni hech kim meni ajrata olmaydi. Tamom. Murodjon, guruhlarni nomlarini menga bir ro'yxatini bering, men bir ko'rib chiqay, keyin e'lon qilasizlar. Rustam Ikromov. Xo'p. Abror Mavlonov. Ana Xorazmlik Ahmad Karimovni ham bir necha ming kishilik guruhlari bor ekan. U kishi ham bitta guruhga rahbarlik qilsin. Abubakir Xudoyqulov ham bir guruhga rahbarlik qilsin. Hammalaringiz bir guruhga rahbarlik qilinglar. Hammalaringiz meni siyosatimni, men olib borayotgan mana shu ijodiy nimalarni targ'ib qiling. Xuddi Murodjon Mannonov kabi. Dasturim tugar-tugamas hamma joyga shermi, sharmi nima qiladi? Yoyib tashlanglar mana har bir dasturimni. Dunyo o'zbeklarida chiqqan har bir maqolani 100 minglab, millionlab odamlarga yetkazish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarni qo'lga olishimiz kerak. Bir ikkita muttahamlar, kino ssenariyga o'xshagan alamzadalar o'zbek tilini O'zbekistonda yashab bilmaydigan bir muttaham chiqib meni bir katta plakatda haligi qilib chiqibdi. Karimov davrida haligi qilardi, endi Mirziyoyevga haligi qilyapti deb. A sen muttaham, sen bir alamzada, bir umring o'tib ketyapti sana. Na davlat tanolli, na hukumat, na jamiyat. O'sha kino ssenariylaringni men e'lon qilmaganimga jahling chiqyapti. Bir tinga qimmat kino ssenariylaring sana. Men sana tarixni, o'zbek muxolifati tarixini shakllantiryapti bu kino ssenariylar deb hurmat qilib yurardim. Sen muttaham odam ekansan. Sen avval o'zbek tilini o'rgan. Meni asarlarimni o'qib chiq. Men maqtagan, sen maqtagan deb aytgan o'sha Karimovni birinchi bo'lib o'zbek adabiyotida, birinchi bo'lib o'zbek matbuotida men olib chiqdim butun kamchiliklarini. Sen avval o'qib asarni. O'zbek tilini o'rgan avval, o'qish uchun. Ruscha tarbiya topib, ruscha maktabda o'qib, ruscha shakllanib, endi o'zbek haligi ijtimoiy tarmoqlarga burningni tiqma bu yoqqa. Men san bilan Toshkentga borsam o'zim gaplashaman. Sen muttahamsan, svolish. Parazitsan. Men bilan o'ynashma lekin, aytib qo'yay. Jangovar holatga kelishimiz kerak. Bunaqa odamlarni dabdalasini chiqarib, o'sha paytda o'ziga oramizdan yuqorib tashlang. Bular trollar.
mana bu nomini qo'yolmay yozadigan muttahamlar, mana bunga o'xshagan o'zbek xalqini bir tinga olish, tu asan o'zbek tilini o'rgan, o'zbek xalqini hurmat qilsang. Keyin meni Karim haqidagi asarlarimni keyin tushunasan. Kallan keyin yetib boradi sana. Sibolich. Jangovar guruhlar. G'oyaviy kurash eng avj maydonga chiqyapti. Eng avj pallaga chiqyapti hozir. Mana shularga hozir zarba bermasak, bizni yo'limizga to'g'anoq bo'layotganlarni orqasiga bir tepib uloqtirib yormasa yo'limizdan. Ular hali ancha bizni to'xtatib qolmoqchi bo'lyapti. Bular hozir ancha aktivlashdi. Biz ham aktivlashamiz. Meni do'stlarim, meni muxlislarim xayol surib, meni eshitib, zo'r gaplar gapiryapti deb chiqib ketmaganlar. Endi to'xtang. Endi har kuni yarim soat, bir soat menga vaqt ajrating. Nima qilish kerak? Men aytgan gaplarni tarqating. Guruhlar tuzing. Har bir guruhga har bir meni muxlisim rahbar bo'lsin. Meni siyosatimni, meni gaplarimni yetkazishga harakat qilinglar. Men bir o'zim qo'limdan kelgan ishni qilyapman. Va Murodjon, Abror, Abu Bakr aka, Ahmet Karimov, mana bu Krasnoyarskdagi Tohirjon aka va boshqa juda ko'plab meni muxlislarim, Dadaxon aka, Yoqubov, boshqa juda ko'p imkoni bor odamlar, yarim soat, bir soatdan kelishib olinglarda menga meni YouTube'dagi telekanalimni ostiga yuzlab odamlar izoh yozyapti. 5 minglab, 6 minglab odamlar ko'ryapti. Zelimxon Haydarov haqidagi videomiz 89 ming 90 mingga yetibdi. Menga Toshpo'lat aka telefon qilib aytdilar Amerikadan. Men o'zim hali ko'rishga ulgurganim yo'q. Meni 24 soatim yetmaydi. Menga yordam qilinglar. Savollarni eng muhimlarini bitta ro'yxat qilib menga yuboring. Men o'qib beray. Hech qaysi savol, hech qaysi nima javobsiz qolmasligi kerak. Menga yordam qilinglar. Ijodiy guruhlarimga aytayapman. Birikova va yana boshqa singillarim. Michta Tvayami nima edi ana u ikkinchi? U ham ismlari g'alati. Ular va boshqa mana haligi Isomiddinova degan bir singlim Marg'ilonlik. Hammalaringiz menga yordam qilinglar. Hozir endi bir tanu bir jon bo'lib kurashishimiz kerak. Agar biz bir bo'lmasak, O'zbekiston televideniyasidan mavjudan haydab yuborishadi. Agar biz bir bo'lmasak, 21-chi asrda jazolashadi. Qani bizni gaplarimiz aks sadosi qay darajada O'zbekiston oliy rahbariyatiga borib ta'sir qiladi? Izohlar, har bir odam fikrini yozish kerak. Men mavjudani yaxshiroq bilishlaringiz uchun uni o'sha janjallarga sabab bo'lgan videosini e'lon qildim. Ko'rdinglarmi? Qog'ozga qaramay, spokoyni turib, qanaqa yaxshi gaplarni aytgan jurnalist qizni ertaga ko'chaga haydab qo'yishsa, siz bilan biz mag'lub bo'lganimiz, siz bilan bizni ovozlarimiz kerakli oliy dargohlarga yetib bora olmaganidan dalolat. Shu uchun ham men keyingi paytlarda hammalaringizga murojaat qilyapman. Apredilitis, gaspada, ani haligi qilinglar. Yo men bilansiz, yoki menga qarshisiz. Yo biz bilansiz, yoki bizdan qarshi guruhdasiz. Bitta lotkani ushlash kerak. Ikkita, uchta lotkani ushlamang deb aytdim. Ana shundagina biz maqsadga erishamiz. Men endi bu gaplarni aytib, endi harakat qilishga o'tishimiz kerak. Bizda oldimizda juda katta vazifalar turibdi. Maqsadimiz O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni endi hech narsa to'xtata olmaslik kerak. U kishining siyosati, u kishining bayrog'i ostida biz butun dunyo o'zbeklari bir tanu bir jon bo'lib birlashmog'imiz kerak. Ana shunda biz juda ko'p narsaga erishamiz. Birinchi harakatimiz mana bu televideniyadagi va 21-chi asr gazetasidagi nosog'lom muhitga ta'sirimiz, uni sog'lomlashtirish voqea va hodisalarni. Ana shu uchun aziz do'stlar, men mana hozir soat 3:30 bo'ldi Torontoda. Hademay tong otadi. Ishga borishim kerak. Lekin men siz bilan mana shu gaplarni gaplashib olishim uchun mana hozir yana bir dasturdan keyin yana chiqdim. Bugun yakshanba kuni men soat O'zbekiston vaqti bilan 12-11 lada oxirgi dasturni efirga qo'ydim, lekin u ba'zi texnik sabablarga ko'ra 10 minutda men gapirayotdim. Men uni 49-50 minut qilib tugatdim, she'rlar o'qidim. A keyin qarasam u 10 minutda tugab qolgan ekan. Bitta nimadir bir tok kelib kelmay qoldimi, men tushunmadim. Sizlardan uzr so'rayman. Men uni 10 minut bo'lsa ham efirga qo'ydim, YouTube telekanaliga qo'ydim, Dunyo O'zbeklaridan olib qo'ydim. Mayli, u ham bir 10 minutlik meni nutqimni bir boshlanishi. Lekin juda yaxshi nutq edi. Keyingi 20-30 minuti efirga ketmay qoldi. Shuning uchun uzr so'rayman. Keyin Toshkentda 12 bo'lib hamma uyquga ketganida mana hozir 12:30 bo'lib, tong otib, tushlik bo'lib, hozir hamma abid qilyapti. Men
yakshanba kuni farzandlarim yig'ilib uyiga, nabiram kelib, kuyovlarim kelib, birgalashib men osh qilib berdim ularga. Oilam o'rgatib turdi, men o'tin yoqib qozonga tashqarida chiroyli bir osh qildik, er-xotin ikalamiz. Oilam aytib turadi, men aytganlarini qilaman, juda go'zal osh pishdi. Shunaqa osh pishdiki, asti qo'yaverasiz. Bu yakshanba kuni xorijda va O'zbekistonda har bir o'zbek oilasiga xos bo'lgan bir odat. Oilangda bolalaring katta bo'lib turmush qurib chiqib ketsa yoki uylansa, ular hammasi dam olish kunlari farzandlari bilan seni bag'ringa yig'iladi. Sen topgan tutganingni dasturxonga qo'yasan. Nabirang hayqirib, qayqiqirib o'ynaydi. Dunyoda bobosi borligidan, momosi borligidan faxrlanib, babu deydi, bobo deydi. Goh inglizcha, goh o'zbekcha, goh ruscha qilib. Va sen bu hayotning bir oddiy insonlarning hayoti mana shunaqa. Boylar, millionerlar qanaqa yashaydi, ularni biz bilmaymiz. Ular ehtimol boshqacha yashar. Lekin biz, meni ko'rib turgan 100 minglab, millionlab muxlislar va men bizni hayotimiz mana shunaqa. Yakshanba kuni xorijda ham, vatanda ham aksariyat xonadonlar o'z nimasidan uchirma bo'lgan farzandlari, kuyovlari, kelinlari bilan birga bir dasturxon atrofida jam bo'lishadi. Ana shunday baxt, bobolik baxti, ana shunday otalik baxti Ismat Xushovga ham nasib etgan va bugun yakshanba kuni men ana shu baxtdan masrur bo'lib, ham ota sifatida, ham bobo sifatida ana shu farzandlarim davrasida bo'ldim. Ularga yana bir marta aytaman, qozonda palov pishirdim. Shunaqa palovki asti qo'yaverasiz. Umuman qozonda masalliq pishishi, osh pishishi ayniqsa gazda pishirilgan oshdan tamomila farq qiladi. Bugun biz ana shunday bir yakshanbani, kechqurun yakshanbani, tushdan keyingi yakshanbada mana shunday ajib bir kayfiyatga oshno bo'ldik. Sizlarga axborot beryapman deman. O'sha 10 minutlik dasturimni keyinroq haliga qilamiz dedik. Mehmonchilik tugaganidan keyin mana endi sekin-asta sizlarning huzuringizga chiqyapman. Aziz do'stlar, demak, men yana o'qib berishim kerak bo'lgan sizlarga aytishim kerak bo'lgan bir ikkita demak, ta gruppalarni e'lon qilish haqida mendan so'rashibdi. Birinchi asosiy guruh nomi Ismat Xushov xalq orasida, prezident nazarida. Ikkinchisi jurnalistlar mehri, adolatning kuchi. Uchinchisi sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. To'rtinchisi vatan yagonadir, vatan bittadir. Aka, hozircha shularni e'lon qiling. Bularni biz e'lon qilamiz, lekin dasturimizdan keyin men hozir yotib uxlayman, dam olaman. Ertaga bularni nomlarini qayta ko'rib chiqish kerak. Bularni hozircha e'lon qilmay turing. Meni eshitib turgan do'stlarim, har biringiz bitta guruh tuzib, men olib borayotgan siyosat, bu siyosat O'zbekiston prezidenti siyosati, O'zbekistonimizni obod bo'lishi, ozod bo'lishi, xalqlarimizni uyg'otish siyosati, odamlarimizni fikrlashga, o'ylashga undash siyosati. Yaxshilik va yovuzlik orasidagi kurashda yaxshilik qo'li g'olib kelishiga hissa qo'shish. Yovuzlik va yomonlikni yuzini qaro qilish. Yaxshilik va omonlik bayrog'ini baland ko'tarish. Ana shu yo'lda men hammalaringizga baxt va omad tilayman. Buning uchun birinchidan mana hozir YouTube'dagi telekanalimizga olti ming
YouTube'dagi telekanalimizga 6830 kişi bo'pti. Yana 70 kişi bo'lsa 6900 bo'ladi. 70 kişi bo'lsa. 170 bo'lsa 7000 bo'ladi. Men o'tgan kuni 7000 ga chiqamiz deb men noto'g'ri tushunibman. Iltimos, har bir oilada oilangiz, farzandlaringizni ham a'zo qilish kerak YouTube'ga. Buni puli yo'q, to'lanmaydi. Faqat a'zo bo'lish uchun bitta knopkani bosish kerak, tamom. Tezlik bilan 10000 ga chiqishimiz kerak. Hozircha biz mayli 7000 ga chiqib turaylik. Bu yerda hozircha 6830 170 nafar odamni obunasi bir kechada hal bo'lish kerak. Men ertaga uyqudan turganda 7000 bo'lish kerak. 2 kundan keyin 8000, 10000 ga tezroq chiqishimiz kerak. Men yana bir bor sizlarga murojaat qilyapman. Bu bo'lmaydi bu nima? Hammamiz mana shu masalaga jiddiy qarashimiz kerak va shiddat bilan davom etayotgan bu hayotda uxlab qolmasligimiz kerak. Mudrab qolmasligimiz kerak. Sudralib qolmasligimiz kerak. Hammanada oldinda turishimiz kerak. Hamma masalada, hamma sohada faqat birinchi qatorda bo'lishimiz kerak. O'rta qator, keyingi qatorlar Ismat Xushov va uning guruhlariga, uning tarafdorlariga to'g'ri kelmaydi. Holbuki ota-bobolarimiz Zalataya Siridina deyishadi. Oltin o'rtalik. Aqlli odam oldinga ketmaydi, mushiydi, orqada qolmaydi, tepki yeydi, o'rtada turish kerak. Bu siyosat juda nozik masala. Aslida shu to'g'ri narsa. Lekin biz mayli ko'kragimizdan zarba yeylik, mayli peshonamiz urib g'urra bo'lsin, lekin birinchi qatorda bo'lishimiz kerak. Men shundayman. Siz ham shunday bo'ling. Jasoratli odamlar hamisha birinchi qatorda bo'lib, kallasidan o'q yib, mush yib, boshqalarga yo'l ochib o'zi urilib ketadi. Hayot shunaqa. Mayli, nima qilamiz? Shuning uchun aziz do'stlarim, bir tan va bir jon bo'lib birlashishimiz kerak. Bir kishi yozadi, ismini aytmayman. Siz O'zbekiston jurnalistlari yuragiga g'ayrat va kuch-qudrat berib ketdingiz. Ilgari 1 million bo'lsa, endi 10 million muxlis bo'ldi sizga. Maqtayapti demang-u, sizga hamma qiziqib qoldi. Sizni rostdan ham maqtashmoqda. Kimligini aytmayman, lekin unaqa nimalar juda ko'p kelyapti. Ko'rsatuvlaringiz juda chiroyli chiqmoqda. Rahmat. Bir singlimiz yozadi. Fermerlar paxta krediti chiqaradi bank bilan shartnoma asosida. Shartnoma 10-14 oyga tuziladi. Hali 14 aprelda tugaydi. Ammo respublika prokurorining og'zaki buyrug'i bilan noyabrdan bank fermerlarni sudga berdi. Iqtisodiy sud o'ylamasdan qaror chiqardi. Fermerlarning uyiga mib bora boshladi. Majburiy ijro byurosi. Ammo ancha kreditni majburlab ko'p oldiradi. Fermer olmayman desam, qama majburlab pechat bostiradi. Bu juda jinoyat bu. Buni menga yozyapti bir singlimiz. Fermer uchun oldin sharoitni yaratish lozim. Har bir tumanda agroklinika kerak, agronomlar kerak. Tuproqni tarkibi, hosilni, kasalni aniqlash kerak. Vazirlikka ko'p taklif kiritaman, ammo foydasi bo'lmayapti. Fermerlar hosilni sug'urta qildiramiz. Muddati 12 dekabr. Qildirganmiz. Fermerlarga hosilni sug'urta qildirganmiz. Muddati 12 dekabrgacha. Ammo viloyat prokurori Qosimov hammani to'la protsentga pul ol, birodan qarz olasan deb majburlab hamma texnikani MIP hovlisiga olib kelgan, sotasan deb. Bu qanaqa bu? Hattarga Surxondaryo haqida gap ketyapti. Surxondaryo hokimi ishdan ketib, o'rniga yangi hokim kelgan bo'lsa, bu masalalarni tartibga solishlarini iltimos qilamiz. Paxta 37 gradus issiqda bo'ladi. Bu yil 70 gradus qayd etildi. Surxondaryoda paxtani hosili to'kildi. Keyin xlor sepishdi. Yana rasvo. Qolgan hosilnigina yig'ib topshirdik. Ammo yana fermer aybdor bo'lib qoldi. Ob-havo va yo'q sharoit hech kimni qiziqtirmayapti. Eng qizig'i nega qonunlarni rahbarlarning o'zi buzadi? Bu mumkinmi ular uchun? Ammo oddiy fuqaro uchun qonun bor. Oddiy odamlar, ishchilar davlatni ham, qonunni ham hurmat qilib yashaydi. Ammo rahbarlar uchun davlat ham qonun ham yo'q. Juda to'g'ri va achchiq gaplar.
Surxondaryolik bir singlimizni bu maktubi o'ylaymanki kishilarni kerakli tashkilotlarni qiziqtirib qo'yadi. Endi internet masalasida men sizlardan iltimos qilaman, meni ko'rib turgan qirg'izistonliklar, bir Qozog'istondagi o'zbeklar, Armanistonda yashaydigan vatandoshlar, Tojikistondagi mani muxlislarim va adabiyotchilar va umuman bizni muxlislar, qo'shni respublikalar, Ozarbayjon va boshqa davlatlardagilar, internet narxi 1 megabayt qancha? Shularni bizga yozib yuboring, O'zbekiston internetini bir solishtirib, boshqa respublikalar bilan Rossiyada qancha? Rossiyadagi muxlislarimga iltimos qilaman. Va biz O'zbekistonda internet masalasini menga yozinglar. Qoraqalpog'istonda qanaqa ko'rinish? Meni ko'rayotganlar, Xorazmda ko'rayotganlar, Qashqadaryoda, Chiroqchida, Tomdi yaylovlarida, Buxoroda, Navoiyda, Samarqandda, Surxondaryo, Vodiyda qanaqa ko'rinish, qanaqa meni dasturlarim? Hozir ko'rib turgan hamma muxlislardan iltimos, yetta yozinglar, men hammasini o'qiyman. Keyin yana bir iltimos. Men sizlarga boya aytdim. Meni YouTube'dagi tele dasturimni har bir kunini bir kishi olib, yuzlab izohlarni menga eng haligi normal izohlarni menga yozib beringlar, men e'lon qilaman. Fikrlarimni aytaman. Birorta izoh, birorta kishining fikri bejavob qolmasligi kerak. Ana shuni tartibga olinglar. Abror. Rustamjon Ikromov, Murodjon va Ahmad Karimov, Abubakir Xudoyqulov, Krasnoyarskdagi Tohirjon aka va boshqa barcha do'stlarimiz bitta-bitta bo'lib olib, yarim soat vaqt ajratinglar men uchun. Va mana shunday qilib ularni hammasini javobini bermasak, biz menga juda ko'plik qilyapti, shoshib qolyapman. Ijodiy guruhimsizlar, yordam qilinglar. Bu masalalarda qizlarimizdan iltimos, o'zlaringiz ham bittadan guruh tuzib, shu yigitlar bilan bog'lanib, mana shu masalalarni muhokama qilinglar hammalaringiz. Har kim bu yerda erkin. Hech kim birovdan haligi maslahatlashinglar, lekin hammalaringiz dadil o'zlaringiz harakat qilinglar. O'zbek jamiyati ham erta bir kun ana shunday odamlarni hammasini davlat va jamoat ishlariga aktiv jalb qiladigan jamiyat qurishimiz kerak. Qo'lingizdan ish keladimi? Qishloqda qolmasligingiz kerak yoki e'tibordan chetda qolmasligingiz kerak. Qo'lidan ish kelsa, yaxshi yozayotgan odamlar bo'lsa, hammasi jamiyatda davlat va jamoat ishlariga aktiv jalb etilishi kerak. Hokimliklar, rahbarliklar, hukumat va davlat idoralariga ishga o'tish kerak. Bular hammasi bo'ladi sekin-astalar. Sizlar hozir meni aytganimni qilib, butun ijtimoiy tarmoqlarni Ismat Xushov tarafdorlari, Shavkat Mirziyoyev siyosatiga jon fido qiluvchi mana shu guruhlar egallab olish kerak. Agar biz egallab olmasak, Shavkat Mirziyoyev bayrog'ini baland ko'tarmasak, boshqa muttahamlar, trolchalar muttahamlar egallab olishga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Mana tushunyapsizlarmi? Kurash yaxshilik va yomonlik orasidagi, ezgulik va yovuzlik orasidagi kurash hamisha beomon ketish kerak. Yuz xotirchilik, kelishuvchilik bitta bo'lmaydi. Yo biz yo ular. Tamom, boshqacha bo'lishi mumkin emas. Ana shunday kurashish kerak. G'animlar, raqiblar yer bilan bitta bo'lish kerak. Ular bilan sulh tuzib, ularni yelkasiga qoqib yana ketaverish bo'lmaydi bizga. To'g'ri kelmaydi. Demak, Farhod Xolturayev yozadilar. Assalomu alaykum Ismat aka. Men ichki ishlar organida 1997-2004 yillarda ishlaganman. Xizmat vaqtida sobiq milliy xavfsizlik xizmatiga tegishli bir nechta shaxslarni narkotik moddasi bilan ushlab, javobgarlikka tortirganman. 2004 yil Nodir To'raqulov rahbarligida meni qamoqqa olishdi. Jinoyat kodeksining 273-5 moddasi bilan javobgarlikka tortildim. Aybsizligimni isbotlaydigan dalillar yetarli. Bir yildan buyon murojaat qilaman, natija yo'q. Jinoyat ishim topilmayapti. 2010 yilda viloyat milliy xavfsizlik xizmati xodimlari arxivdan olib ketishgan ekan.
arxivdan xat oldim. 2018-yil harbiy prokuraturaga bir marta chaqirishdi va so'roq qilishdi. Jinoyat ishingiz topilmayapti deb javob bermayapti. Topiladi, jinoyat ishini yo'qotib yuborgan o'sha MXX. Uni topamiz ukacha, yordam xafa bo'lmang, iltimos yordam bering. Tak, Farhod Xoldurayev, siz menga bir alohida chiqasiz va biz bu masalani kerakli idoralarga, kerakli joylarga yetkazamiz. Siz bir ariza yozing. Prezident nomiga. Davlat xavfsizlik xizmati rahbari nomiga. Menga yuboring, men e'lon qilaman. Assalomu alaykum Ismat aka deb yozadi Rustam Xurramov. Ismat aka YouTube va Facebookdagi ko'rsatuvingizga 10 dan tanishlarim, 10 tadan tanishlarim a'zo bo'ldi. Ba'zilari Milliy xavfsizlik xizmat tomonidan nohaqlik qurboni bo'lgan, sizga murojaat qilmoqda, tuhmat bilan qamalib chiqqan. Hammasini menga arizasini yuboring, aka. Assalomu alaykum Ismat aka. Kechagi Toshkent shahridagi investitsiya masalasidagi ko'rsatuvingiz ayni vaqtda dolzar bo'lgan keskin tanqid ostidagi juda zo'r ko'rsatuv bo'ldi, qoyilman. Bu boshqa sohalardan bor. Assalomu alaykum Ismat aka. O'zbekiston axborot agentligi Abdusayid Ko'chimov rahbarligida o'tkazilgan ko'rsatuv guruh loyihasidan juda ta'sirlanib gapirdingiz. Muhtaram prezidentimizning sizga nisbatan oliy janobligi va insonparvarligi haqida o'z munosabatlarimizni bildirib, kommentariyalar qoldirdik. Assalomu alaykum Ismat aka. Minglab sadoqatli muxlislaringiz doimo siz bilan birga. Bu haqda kommentariyalardan yozilyapti, o'qiyamiz. Rahmat. Siz ham bitta guruh tuzing. Siz ham bitta guruhga rahbarlik qiling. Ikrom Rustamov yozadi. Rustam Ikromov yozadilar. Olimjon To'xtanazarovni xalq deputatlari Namangan viloyat kengashi sessiyasida 1-2 bor uchratganman, hamsuhbat bo'lganman. U kishi juda xushmuomila va dadil, sermulohaza inson sifatida xotiramda qolgandi. Bugungi Olimjon aka haqidagi so'zlaringizdan keyin meni ham ko'zimga yosh keldi. Davlat xavfsizlik xizmatining podvalidagi generallarning dumlarini ham ushlab qamash kerak. Bir inson hayotini balchiqqa belab hech narsa bo'lmagandek yuravermasligi kerak ular. Ablaqlar podvalga va yana bir bor podvalga tushsin Ismat aka. Olimjon Namanganlik deputat Olimjonni hibsga olgan Pop rayon xavfsizlik xizmati va Namangan viloyat xavfsizlik xizmati xodimlariga iltimos sizlardan. Jim yur deb sizlar. Agar Olimjonga birorta yana ortiqcha gap-so'z qilsanglar, unda o'zlaringizga yaxshi bo'lmaydi. Men umid qilaman, Davlat xavfsizlik xizmatining yangi rahbari Abdusalom Azizov bu borada adolatsizliklarni hammasini bartaraf etadilar. Men u kishiga ishonaman, u kishi haqida fikrlarimiz va butun o'zbek xalqining fikri qandayligini yaxshi bilamiz, chunki biz Jizzaxlik yozuvchi Abul Qosim Mamarasulovning u kishi haqidagi maqollarini, Jizzaxdagi faoliyati haqidagi maqollarini e'lon qilganmiz va bizda bu kishi haqida juda yaxshi taassurotlar qolgan. O'ylaymanki, prezident bu kishini Davlat xavfsizlik xizmati idorasiga rahbar qilib tayinlaganda juda to'g'ri kadr tanlagan va biz Abdusalom Azizovga jurnalist sifatida hamma masalada ko'makdosh va kamarbasta bo'lishga bu idora o'zini professional vazifasini bajarish borasida prezident qo'ygan vazifalarni sharaf bilan bajaradi deb umid qilamiz. Abdusalom Azizov haqida u kishi Jizzaxda va boshqa joylarda qoldirgan yaxshiliklar bizni mana shunday umidli gaplar aytishga bugun undaydi. O'ylaymanki, bu idora o'zini oldingi obro' e'tiborini Abdusalom Azizov rahbarligida ko'tara oladi va odamlarning qalbida bu idoraga nisbatan yo'qolib ketgan hurmat va e'tiborni yana qayta tiklaydi deb men shaxsan umid qilaman. Va bu borada qo'limizdan kelgan bizni 100 minglab muxlislarimiz hammamiz qo'limizdan kelgan ishlarni qilishga hamisha tayyormiz. Olimjonning advokatiga esa bu masalalarda Oliy sudga murojaat qilib, Olimjonning toptalgan va buzilgan huquqlarini tiklab, uning pok va muborak nomini oqlab berishida omad tilayman. Bu borada bizdan nima yordam kerak bo'lsa, biz hammasini qilishga, hattoki sudga borib guvohlik berishga ham tayyormiz.
Aziz do'stlar, juda ko'p xatlar, juda ko'p do'stlarimiz nima qilishyapti? Olimjonni tabriklab bizni kechagi dasturimizga juda ko'p munosabatlar kelyapti. Shuni ham bittalarni olib, aziz do'stlarim, Rustamjon, siz yo Abror yoki Murodjon yoki kimdir boshqa, men ismini aytolmayotgan luboy bitta odam mana shu Olimjon haqidagi mani 20 minutlik nutqimga kelgan izohlarni menga bir nima qilib sizni nazaringizda qaysilari ma'qul bo'lsa javob berishim shart bo'lsa, hammasini ism familiyasini ro'yxatini qilib yozib menga yuboring, men shuni bitta dasturimda o'qib beray, iltimos. Bo'lmasa men o'zim ertadan boshlayman, lekin men ulgura olmay qolishim mumkin. Demak, yana bitta do'stimiz bizga bir video yuboribdi. Men u vaqtda alohida bir sizga aytaman. Menga juda qattiq ta'sir qildi. Assalomu alaykum Ismat aka, bir taklifim bor edi. Kichkina bo'lsa ham Одноклассники degan rus sayti bor. Juda ham ko'p o'zbekistonliklar a'zo bo'lgan unda. O'shanda ham sahifa ochilsa, sahifamiz yana osharmidi degan niyatda o'z fikrini berdim. Kamchiliklari bo'lsa uzr. Shu vazifani sizga berdik Abrorjon Ibrohim. O'zingiz ochib guruh tuzib, o'zingiz bizni mana shu saytda maqollarni va teledasturlarni qo'yib yozib qo'ying Murodjon, Abror Ibrohimov o'zi rahbarlik qiladi, o'zi mana shu Одноклассникида bizni qo'llab-quvvatlovchi guruhga rahbarlik qilib tayinlang va buni nomlarini ko'ringlar birgalashib. Rustam Ikromov va boshqa o'sha guruh ko'rib, o'sha 10 kishilik Murodjon, Abrorjon, Rustamjon birgalashib ko'rib, guruhlarni nomlarini ham o'zlari menga so'rab o'tirmay o'zlari zalik qilaveringlar. Tak. Aziz do'stlar, demak ertaga biz ishdan kelgandan keyin yana mana shu savollarga, hammasiga yozilgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Bugun 45 minut dasturimiz bo'ldi, zvonok jiringlaganiga ancha bo'ldi. Demak, hayot shiddat bilan davom etarkan, Ismat Xushov va uning guruhlari, uning tarafdorlari, uning muxlis va o'quvchilari ham shiddat bilan O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi voqea va hodisalarga munosabat bildirishadi. Bu munosabat mana shu guruhlar tuzishdan meni gapirgan gaplarimni, teledasturlarimni butun ijtimoiy tarmoqqa tarqatishdan va odamlar ongini egallashdan iborat. Toki biz emas, boshqa muttahamlar, boshqa aqidalar bu odamlar ongini egallab olmasligi uchun biz bu onglarni, bu qalblarni, bu dillarni egallashimiz va O'zbekistonimizning porloq kelajagi sari o'sha muqaddas muborak yo'ldan, Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan adolat yo'lidan odamlarni ham ergashtira olishimiz kerak. Butun dunyo o'zbeklarini. Butun dunyoda prezident siyosati mana shunday g'alaba qilib, mana shunday katta qadamlar bilan, mana shunday qamrovlar bilan nafaqat O'zbekiston, butun dunyo o'zbeklari bir tan va bir jon bo'lib prezident bizning qalbimizga olib kirayotgan adolatliklarni, adolatparvarlikni, vatanparvarlikni, xalqparvarlikni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Qadriga yetishimiz kerak. Chunki Shavkat Mirziyoyev bugun yangi O'zbekiston bizga sovg'a qildi, bizga taqdim etdi. Eski O'zbekiston o'zining barcha adolatsizliklari, barcha diyonatsizliklari bilan tarix sahifalariga uloqtirilsin. Uloqtirildi. Biz bugun yangi O'zbekistonda yashayapmiz. Shuni esingizdan chiqarmang. Yangi O'zbekistonni endi hech qachon eski davr lutvozlarga berib qo'ymasligimiz kerak. Yangi O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev rahbarligida yangi O'zbekiston bo'lib qolish kerak. Tamom. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Demak, biz bugungi dasturimizni mana shu nuqtada, mana shu nimada tugatar, nima qilar ekanmiz. Bu yerda bizni bir muxlisimiz bor. U muxlisimiz nima uchundir keyingi paytda yo'qolib qoldi. Nima uchun yo'qolib qoldi, bilmayman. Bu muxlisimizning nomi Dilmurod Mukarramov. Dunyo o'zbeklari redaksiya pochtasidan uni bir
she'rini hozir men o'qib beraman. Bir kun kelib yurt matbuoti oshkora so'z aytish boshlaydi. Qo'rqoqlik deb andisha oti maddohlikdan qaytish boshlaydi. Hozir esa pisib yurishar, tilini ham qisib yurishar, maddohlikda ulov talashib bir-biriga urishar. O'rnak olmas chetda yurgandan, qo'rqoqlikdan chetda turgandan, zolimlarni aybini ochib, haq gap bilan betga urgandan, yov qochganda ko'paydi mardlar, yotishganda pisib nomardlar, qarsak chalib olqishlaganlar, g'ibat qilib sochishdi gardlar. Kimingiz bor amaldor ketmay, xatosini elga taratgan, isbot qilib taxtdan ag'darib, ham boshini yerga qaratgan, vaqt kelib barcha zafarga davo qilib chiqishingiz bor. Birov urib yiqitgan yovni mazah qilib cho'qishingiz bor. Istar edim o'sha pallada asl mardlar e'zoz ko'rishsin. Maddoh emas, karim bahrilar minbarlarda mag'rur turishsin. Ismat xushu bilan yuzma-yuz dunyo o'zbeklari tillarda solih aytgan har bir ozod so'z xalq harakatidek dillarda yorug' kunlar kelar birma-bir. Hurlikni ham ko'rasiz tatib, safingizda tursin Jahongir, dadaxonga hurmat ko'rsatib. Qisqa muddat qoldi zafarga, xayriddinlar yiqilishi bor va vatan tomon chiqib safarga asl mardlar yig'ilishi bor. Dilmurod Mukarramov, Dunyo O'zbeklar redaksiya pochtasidan bu 2 yil oldin e'lon qilingan bir she'r, bu she'rni yozgan nima uchun bu Dilmurod Mukarramov ko'rinmay qoldi? Agar meni ko'rayotgan bo'lsa, bizga ko'rinish bering do'stlar. Bugungi dasturimiz mana shu yerda tugaydi. Hammangizga baxt saodat tilab qolaman. Dushanba kunlaringiz yaxshi o'tsin. Aziz vatandoshlarim, yodingizdan chiqarmang. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak, tepamizdan charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak. Yo'ldosh Ishbekov bu she'rni 25 yil oldin yozib xato qilgan. Qaldirg'ochlar uchadigan davr endi keldi. Chunki kabutarlar, qaldirg'ochlar bular tinchlik qushlari, ular baxt va muhabbat elchilari. Ular dasturxonida hech vaqo yo'q, yuzidan ko'z yoshlari oqib turgan baxtsiz odamlarning boshi uzra uchmaydi hech qachon. 27 yil shuning uchun bizning boshimiz uzra uchadigan qushlar qarg'alar va maynalar bo'lib qoldi. Zog'lar, bulbullar uchmadi. Turnalar uchmadi boshimiz uzra. Kabutarlar uchmadi. Ular boshqa ellarga, boshqa xalqlar boshi uzra aylanib uchdi. O'zbek xalqi boshi uzra kalxatlar va quzg'unlargina uchdi. Mana endi boshimiz uzra mana shunday ajoyib tinchlik, shodumonlik, baxt saodat elchilari bo'lgan qushlar uchadigan davr keldi. Bu Shavkat Mirziyoyevning inqilobiy o'zgarishlar davri. Islohotlar, muloqotlar xalq bilan va haqiqiy siyosatlar davri. O'zbekiston yangilangan bir paytda boshimiz uzra ana shunday qushlar uchadigan davr keldi yo'ldosh aka. Bu she'ringizning davri yo'ldosh Ishbek mana endi boshlanajak. Chunki biznikidir kelajak. Omon bo'linglar.